Ma'rifatning qonisan kitob. Ma'naviyat konisan kitob. Donishmandlik borisan kitob. Bonglar urib qilgumdir xitob. Ahli ilm bog'isan kitob. Inson qalbin ohori senda. Fikru zikrin bahori senda. Hofizlarning dil tori senda. Uzoqlashsang dilda iztirob. Oy yuzingdan o'pkumdir kitob. Har bir damda yordamga shoshding. Bag'ringdagi sirlaring ochding. Do'stlaringga daryodek toshding. G'ofilga ham in'oming serob. Saxiyliging cheksizdir kitob. Sendan mudom ziyo olurman. Bor olamni senda ko'rurman. Boshim baland, masrur yururman. Sensiz qolsam yuragim betob. Jonim senga tasadduq kitob. Amir Temur o'tli sadosi, Ulug'bekning sirli samosi, Bobur shohning Hinddan uvvosi. Yuzlaringdan nur olgay oftob, qudratingdan o'rgilay kitob. Ibn Sino tibda davosi, Beruniyning jug'rof dunyosi, Navoiyning nazmu navosi. Olam ilmi senda behisob, mahobating yoygumdir kitob. Chamanzoring beg'ubor yurur, sayr etganda qalbimda surur, har sahifang purma'no turur. Ilmu nuring qilib sarhisob, ruxsoringdan aylanay kitob. Dil tubingda inja gavharlar, bo'y taratar mushku anbarlar, toliblaring elda sarvarlar, tug'yon urar yuragim shu tob, islomning ham jonisan kitob. Islomning ham jonisan kitob.